Barmoqda bo'ladi. Mana oldi, chiqib turibdi. Nima sababdan bu? Bu boltni bo'shatamiz. Mana ichkariga kirgizamiz. Regulirovka oxirigacha ichkariga tiqdik. Qotiramiz. Bo'ldi, qotdi. Cho'tki. Yopamiz. Lekin kirmadi. Bu orqadan ham mana bunaqa qo'pol ko'rinadi. Sababi mana bu yerdan kesib, 1,5 santimetrga yaqin joyi olib tashaldi-da, yana bir-biriga svarka qilindi. Shuni hisobiga mana ichkariroq kiradi. Va eshikni tegini pastga tortib oladi, xudo xolasa. Yopishini ko'ramiz. Tak, yopdik mana. Endi zazorni ko'ryapsizlar. Ichkariga ketdi. Bir tekisda tushdi, chiroyli bo'lib. Eng asosiysi orqa tomondan ko'rganingizda ham mana umuman kirib ketdi ichkariga. Mana shu regulirovkamizni 600 mingga qilib beramiz. Polni nima переделкасы bo'lsa qilib, zazorlarni cho'tki qilib beramiz.